dokumenti bor ekan, dokumenti yo'q ekan, hammaga ish bor ekanlar. O'sha fasad ishiga 100 ta odam kerak. Chegaranizdan keyin sizga dokumentingizga pul beradi. Granitsiyaga borib kelishingizga, chegaraga borib kelib, dokumentingizni immigratsiyaga yangilab olishingizga pul beradi, borib kelasiz, keyin Saxrovaga patentga topshirasiz. Patentga topshirishingizga, patentni olishingizgacha sizni pulingizni beradi, yotog'ingizni beradi, yeb ichishingizni beradi, forma, odejdalaringizni beradi, botinka, kiyim, hamma yoningizni beradi. Agar bu ish juda zo'r, chotki ish. Agar dokument tushirgan akalarimiz uchun dokument qilib olishga, shu yerda ishlashga, oilasiga pul chiqaradigan ish. Patentingizdan pul kesmaydi. Patentingizga qarang, pulingizni beradi, chekingiz to'laydi, registratsiyangiz qilib beradi, yotoqchangizni yeb ichingiz, hamma joyingizni qilib beradi, pul kesilmaydi. Firmani Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrdon, qadrdon aka-ukalarim, zo'rmisizlar, bratlar, jigarlar, yaxshimisizlar? Sizlarga yangi zo'r ish topdim akalar. Konkret Moskvada ishimiz akalar. Qo'ldan kelgancha videoni tarqatib, layklari bosib, kommentariya yozib turasizlar. Xudo xolasa sizga videoni oxirigacha tushuntirib o'taman. Hammasini batafsil. Moskvada ishimiz va fasad ishi bor akalar, Moskvada. Oddiy ishchiga ish biladiganga ham, oddiy ishchiga ham, dokumenti borga ham, dokumenti yo'qiga ham hammaga ish bor akalar. 100 ta odam kerak. Men sizga hozir batafsil hammasini tushuntirib o'taman. Videoni faqat oxirigacha ko'rsangiz, hammasini tushuntiraman. Batafsil qanday ish bo'ladi, qayerda ishlaysiz, hammasini tushuntiraman. Lekin oxirigacha ko'rasizlar akalar, telefon nomerini qo'yib o'taman. O'sha telefon nomerlar bilan bog'lanib, aloqaga chiqib boraverasizlar ishga. Xudo xolasa nasib bo'lsa o'zim olib boraman. Endi eshitib turasizlar akalar. Ishimiz Moskvada. Fasad ishi tashqarida bo'ladi-yu, fasad. Misol uchun fasad ishi mana shunday turaman, chekrada. Mana shu yerda mana fasad ishi chiqadi. Mana shu yerda ekranimizda rasmlari, videolar chiqadi fasaddan akalar. O'sha fasad ishiga 100 ta odam kerak. 100 ta odam ish bilish kerak, ish bilish kerak. Ish misol uchun bilmaydigan aka-ukalarimiz bo'lsa ham, ishni bilmaydigan aka-ukalarimiz uchun ham mayli, kelaveradi, ish o'rganib oladi. Lekin ish biladigan hech bo'lmasa 50-50 deyapti. Hech bo'lmasa ish biladigan odam 50 ta odam, ish bilmaydigan 50 ta bo'lsa ham bo'ladi deydi. Faqat ish biladigan ham odam kerak. Fasad ishidan biladiganlar biladi bu ishni. Fasad ishida ishlaganlar. Ish metro nimada? Avtozavodskiyda. Avtozavodskiy metroni biladiganlar va Moskvada ishlaydigan bo'lsa aka-ukalarimiz, Avtozavodskiy metroni bilasizlar aka-ukalar. Ana shu yerda ishimiz. Dokumentingiz qarang. Dokumentingiz bo'lsa ham kelaverasizlar, dokumenti borlar kelaverasiz. Dokumentingiz bo'lsa juda ham yaxshi, dokumentingiz bo'lsa. Dokumenti yo'q bo'lsa aka-ukalarimiz, dokumenti yo'q aka-ukalarimiz ham kelaveradi. Kelasiz, ishlaysiz, ishlaganingizdan keyin 15-20 kunmi, o'sha 25 kunmi ishlaysiz, ishlaganingizdan keyin sizga dokumentingizga pul beradi. Granitsiyaga borib kelishingizga, chegaraga borib kelib, dokumentingizni immigratsiyangizni yangilab olishingizga pul beradi, borib kelasiz, keyin Saxrovaga patentga topshirasiz. Patentga topshirishingizga, patentni olishingizgacha sizni pulingizni beradi, yotog'ingizni beradi, yeb ichishingizni beradi, forma, odejdalaringizni beradi, botinka, kiyim, hamma yoningizni beradi. Agar bu ish juda zo'r, chotki ish. Agar dokument tushirgan akalarimiz uchun dokument qilib olishga, shu yerda ishlashga, oilasiga pul chiqaradigan ish. Patentingizdan pul kesmaydi. Patentingizga qarang, pulingizni beradi, chekingiz to'laydi, registratsiyangiz qilib beradi, yotoqchangizni yeb ichingiz, hamma joyingizni qilib beradi, pul kesilmaydi. Firmani hisoblang. Firma turk firma akalar. Turk firmani bilasizlar, ishlaganlar biladi. Hech narsaga pul kesilmaydi. Faqat ishlash kerak, pulni olish kerak, pulni olib uyga chiqarish kerak. Ish biladigan ustalarga, ishni biladigan zo'r, men ishlab bilaman degan ustalar bo'ladi, fasad ishida ishlaganlar. Ular 65 ming fix akalar, 65 ming fix. Agar undan-da zo'r men ishlab bilaman, zo'r ish chiqaraman, mana ishim mana bunaqa, men bunaqa ishlar qilib bilaman, men bitta o'zim, yonimga ikkita odam berib, o'zim qilaman bu yerda deb o'shanaqa ish qiladigan ustalar bo'lsa, undan ham tepaga chiqaveradi, oylik ko'tarilaveradi. Ish bilmaydigan, men ish bilmayman, kelgan yordamchiman deydigan bo'lsa, yordamchi kelib ishlaydi, ustalar yoniga qo'shib qo'yamiz, yordamchilar ishlaydi, yordamchilarga 50-55 ming fix chiqadi oylik. Akalar, yordamchini o'ziga pulingizdan, sizning u puldan boshqa pul ushlanmaydi. Chekingizga to'lanadi, patentingizga to'lanadi, registratsiyangizga beradi. U narsalar yo'q. U firmani hisobidan hamma narsa. Faqat siz o'sha pulni olishingiz kerakda, uyingizga chiqarib jo'natib ishlashingiz kerak. Bo'ldi aka. 100 ta odam kerak. Oying uchiga, o'sha hozir avgustdamiz, to'g'rimi? Avgustning bugun 23-da mana video olyapti akalar. Sentyabrda uchiga Avtozavodskiy 3-chi buxt metroga to'planamiz akalar, shoshilamiz. Videoni qo'ldan kelgancha iloji boricha aka-ukalarimizga tarqatib, layklar bosib, kommentariyaga keladigan bo'lsangiz, aka men boraman, aka biz boramiz, kommentariyaga obязательно yozib qoldiring aka va telefon nomerini qo'yib o'taman. Mana bu yerda tepada o'zim WhatsApp telefon nomerini qo'yib o'taman. O'sha WhatsApp telefon nomerlariga faqat kunduzi akalar, faqat kunduzgina menga aloqa chiqasizlar. Men bormoqchiman, 5taman, 4taman, 10taman, 15taman, 1taman. Shunaqa qilib menga aloqa chiqsanglar, men o'zim kutib olaman sizlarni, o'zim o'sha yerga ishga olib borib joylashtiraman turk firmaga. O'zim olib borib qo'yaman shu yerga, kirgizaman, kirishlaringiz yopiladi, joylaringizga, obshitlaringizga joylashtirib, hammasini video syomka qilib qaytib kelaman yana o'zim. O'zim olib boraman, ishonchli 100% akalar. O'sha yerdan siz ishlab turib, misol uchun pul olmaydigan bo'lsangiz, o'sha yerga borganingizda siz pul ishga kirasiz,
bir oy ishlang, ikki oy ishlang, uch oy ishlang, o'sha yerdan bizga menga aloqa chiqasiz, pul olmasangiz, agar pul sizga berilmasa, sizni aldaydigan bo'lsa, turk firmalarida aldash bo'lmagan, shu kungacha men ko'rmaganman, eshitmaganman. Aldasa ham o'sha yerga qaytadan boraman, qaytadan suyomka olib, o'sha sizning nachalligingiz brigadiringizga tortib, brigadirdan tortib katta nachalliggacha, direktorgacha o'zim suyomka olib turib, o'zim yurib qaytadan joylayman ekan. Pullaringizga o'zim javob, pullaringizni beradi. 100 ta odam kerak. Qarang, dokumentsizlar shoshilamiz, dokumentsiz, dokumenti borlar ham kelaverasizlar, aka-ukalar, 65 ming i brigadirlar chertosh tushunadigan fasadni chertojini biladigan, chertoj o'qib biladigan, projektga tushunadigan, ish yuritib biladigan akamiz bo'ladigan bo'lsa, brigadirlikka, da'vogarlik akamiz bo'lsa, addin nimi o'zim shu WhatsAppdan obязательно yozib qo'ying, i kommentariyaga ham yozib qo'ying, men brigadirman, chertoj tushunaman deb. Siz brigadir bo'lasiz. Inshaalloh o'sha bolalarga brigadir bo'lasiz, men o'zim tayinlayman sizni. O'zim shu yerga olib borib, o'sha turk katta xalpalar deydimi, nima deydilar, oqqas kiyib yuradigan o'shalarga topshirib, mana shu odam brigadir, mana shu odam tushunadi. Mana shu odamlarni o'sha odam kutib olib, o'sha odam joylashtiradi deb aytaman, sizni tanishtiraman. Xullas ish zo'r ekanlar. Nomerini qo'yib o'tdim-ku. O'sha nomerga bog'lanib, qaranglar, faqat kunduz kuni men boraman deb chiqasizlar. Avtozavodga 3-chi vaqtga, 3-chi chisla, sentyabrda 3-chi chislasiga 100 ta odam o'sha yerga yig'ilamiz. Ish joy ham shu yerda, avtozavodda. O'sha yerga olib borib joylashtiraman ekanlar. Qo'ldan kelgancha derajat qilamiz ekanlar. Aka-ukalarimizga tarqatamiz. Videolarga like bosib, kommentariya yozib tursanglar, aka-ukalarimiz tarqatib tursan, ishsiz aka-ukalarimiz bo'lsa, hozir ko'ryapsizlar, reytlar bo'layapti, kuchlar reytlar. Kvartiralarda bosyapti, ishxonalarda bosyapti, dokument yo'q sababiga. Dokument yo'q. Mana bu yerda dokument qilib olsangiz bo'ladi. I zatdishkasi akalar 15-20 kun zatdishka bo'ladi. Obязательно turk firmaning hammasida bor bu narsa. Zatdishkasi ham bor 15-20 kun. Agar siz aytdim-ku, ishni zo'r biling, 55 ming misol uchun robotchi bo'lib kirgan bo'lsangiz, ishni o'rganib zo'r biladigan bo'lsangiz, ishda aka polni 70-80 minggacha ham oylik olib bilasiz. Faqat lekin ish bilmasangiz, hozir boshida aytayapman-ku, 55 ming aklat, ish biladiganga 65 ming aklat. O'shanaqa agar. I undan da zo'r bilib o'rganib ketaversangiz, yana davosh oyligingiz ko'tarilib ketaveradi. Yeb ichishingiz tekin, yotoqchingiz tekin, hamma narsa tekin. Aka-ukalar, gazini bosamiz, dezert qilamiz, olg'a bosamiz. Kommentariyaga keladiganlar bo'lsa, aka men boraman, men kelaman deb yozib ketasizlar aka-ukalarim. Xudo xolasa men sizlar kommentariyalar hammasini o'qiyman, hammangizga javob beraman. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.